Assalomu alaykum, Begum Xizrov kanalining kuzatuvchilari. Begumizlarimiz tayyor. Bugun 20-iyun. Begumizlarni tayyorlab elashga taxlab qo'yyapmiz mana. Begumuz sifatli, toza, roppa-rosa bir yil kami yo'q yedirilgan. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilishlaringiz mumkin. Inshaalloh 2 yo 3 kun ichida elab boshlaymiz. Begumuz mana. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilishlaringiz mumkin. Begumizlarimiz serob. Shu o'lchamlar hozir ko'rsatish shart emas, tagiga taylab ketgan. Issiq kun, obedda mana video qilyapman men. Juda issiq hozir, pastga tashlab ketgan, ko'rinmaydi baribir. Xullas, kimga kerak bo'lsa murojaat qilishlaringiz mumkin. Nomer o'sha nomer, eski nomer 88 423 94 97 nomerga chiqishlaringiz mumkin.